и так mana bunday qilamiz assalomu alaykum hammaga yaxshimisizlar sog' salomatmisizlar uzr boyaa anima bo'lib qoldi primoy efirimiz uzilib qoldi hozir sim karta almashtirdim jonlaring sog' salomatmisizlar bilain yaxshi ishlayapti ekan nimada qozog'istonda salom emas assalomu alaykum valaykum assalom deyish kerak birodar qovoq osilib qolishiga davo bormi qovoq qovog'i osilib qoladi o'rganishim kerak birodar o'rganaman qarakan assalom assalomu alaykum yaxshimisizlar yaxshimisizla sog'salomt soqol chiqarishga narsa ayting soqol поц aytganman birodar просто e'tibor bermaysizlar sizlar qaynatib o'shani surtish kerak inolti yoshg gijjasini to'king keyin зверобой bilan золото ikkavini qo'shib bering tushundingizmi jigari yo'q bo'lsa nima qilish kerak qachon qaytaman bir bir o'n kunlarda qaytaman hali endi qozog'istondaman hali almataga borib kelishim mumkin almaу через пять шесть дней пойду сестра motor mirаs завтра буду начинать сayрам работу потом через пять дней плюс минус там я видео сделаю motor mирас ладно так jigarni yo'q bo'lsa nima qilish kerak с undan keyin yana video qilganman bu haqda qarang chesnok limon asal aralashtirib ana shularni yeb turish kerak aka belim chiqib ketaveradi almanbet xohlasangiz argon oling xohlasangiz chuvalchang bilayn nomeringizni bering nomer berilmaydi bishkekdan salom vaaleykum assalom navoiydan vaalaykum assalom ukamni soch qoshiq kipriklari to'kilib ketgan elyor Uh, parazitlarga topshiring birinchi navbat undan keyin tuxumni sarig'ini surting tuxumni sarig'i e, tuxumni sarig'ini kuydirib mo'yini chiqarib o'shani surting tushundingizmi mm -hmm. yana kerakli ma'lumotlar bo'lsa yana ko'p narsada va ugrga qarshi video qilganman sudrigiga qanday maslahat maslahatber sudrigiga uh, sudrigiga maslahat hozir aytaman ruta ruta degan giyoh bor mardovnik serdechniy aralashtirib turib mana shuni qillaish kerak ichish kerak xudo xohlasa sudurgidan xalos bo'lasiz nasib etsa surunkali sistitga lisтья berezi borku oqqayn daraxtni o'shani ichishingiz mumkin gulirano surunkali sistitga bo'lsa по енк tomon hammasini xudo xohlasa davolaydi yoki pochka beryozi yoki листья березы или bor ya'ni tirnoqgul undan keyin yana bor tsistitga yakorhi ya'nii o'zimizda qo'y anavi chaqishgan borku o'shaning ich asalom yo'q man aaviman cho'ponman sardor tushundingizmi tabib emasman cho'ponman birodar qo'y boqqani kelganman почката почкada киста сок лапуха yoki чисtotelni o'zini ichish kerak hech narsa emas topsa bo'ladi xudodan e, so'rang sayyora baratova nima qilasiz ko'sh yaтrisnikni quloq pardasi yorildi nima qilish kerak quloq pardasi yorilgan bo'lsa suv kirmagan holda achchiq bodomni paxtaga botiringda tiqib qo'ying yoki cчеснокni sokiga paxtani botirib turib solib qo'ying o'zi e, bitib ketadi tushundingizmi yana чеснокni sokini hammasini quyib yuborib dabdalangiz chiqib yurmasin salgina paxtani bo'tirib turib unday qilib qo'yish kerak tushundingizmi hayotbek qanaqa o'simlik aka siz soqolga aytgan narsa achchiq ermon xullas avazbek achchiq ermon soch qalintirishga to'kilishga mumiyoni shampunga solib chayib yuring gemofiliya dehqoncha tushuntiring ominaxon gemofiliya barmog'izga nima bo'lgan duradgorman barmog'imga shuning uchun ketib qolgan ishtaha yo'q ishtaha yo'q ishtaha qurtingiz bordirda xudo xohlasa teridagi oq dog'larga ham hozircha siz nima qilib turing teridagi oq dog'larga chesнokni kuydirib nima qilishingiz ham mumkin sirkaga olma sirkasiga aralashtirib surtib yurishingiz mumkin yoki yoki Iı, qora sedanani maydalab turib kofemorkadan chiqarib uksus qo'shib o'shani har kuni растирения ham yeyish kerak asalga aralashtirilganini ham uksus aralashtirilganini badanga surtib yurish kerak hozircha bilganim shu besh yoshli o'g'lingizga argon ichirib bo'lmaydi abdulqahhor baraka topkur terida qizil dog'lar bor qichiydi nima qilsa bo'ladi jigar <laughs> davolating psariaz dorisini qayerdan olsa bo'ladi e, ana uni qaynukangizni nomeri nechchi edi to'qson to'qqizlik yozib oling <laughs> ilyosni nomerini to'qson <donamirne>. to'qqizlik <laughs> kod bilan to'rt yuz oltmish oltmish olti <laughs> oltmish to'rt <laughs> to'rt <laughs> yuz qirq qaytarib aytaman to'qson to'rtlik kod bilan to'rt yuz qirq oltmish olti oltmish to'rt ilyos degan yigit o'shandan olasiz qudratov tushundingizmi mastopatiya uy sharoi nima achchiq bodom yog'ini surting achchiq bo'dom yog'ini surtavering achchiq bo'dom yog'ini yoki karamni karamni bargiga asal surtib ko'kragingizga qo'ying xorazmga bormayman uzoq xorazm так tarazga emas hozir nimadaman sayramdaman chuvalchangni qayerdan topaman bilmadim qayerdan topishinizni angrendan salom Va alaykum assalom savol javobsiz qoldi ming bor uzr Qattasiz. artrit lekin yura olmaydi xudo xolasi yaxshi bo'lib ketadi aytganlarimizni qilsa o'pkada og'riq bor propolis nastoykasini ichirib ko'ring ham badaniga surting shaydullayev o'pkada og'riq bo'lsa propolis nastoykasi yoki maсло propolisa sariyog'qa aralashtirib degan joyim bor shuni topingda sariyog'ni ichiga propolis solinadi o'shani topib o'sha videomni topib o'shana qilib ishing так pastga tushdim gepatitga dori kerak boya aytganganomer uh, uh, telefon nomerim uh, telefon qilinglar toshkentdan bo'lsangiz agar qozog'istonda bo'lsa qozog'istonda ham nomerni qo'yganman revmatoidni artritga yo orgon yo chuvolchang zobka nima qilsa bo'ladi тaк aka rahmat sizga gaymoritim bor siz tufayli tuzaldim xorazmdanman sog' bo'ling oddiy bola mana uy sharoitida bepul gaymoritni davo oddiy bola anauni qilganda bu kishi qizillar lagini burniga tomizib yuborgan joningiz sog' bo'lsin birodar zobka nima qilish kerak zobka qo'y tikan qo'yib yopish qolay tikan endi hozir bor yo'q bilmayman ayni damda anaqa qilishingiz mumkin корни лапчатка белая yoki nimalardan o'sha narsalarni topishingiz kerak ya'niki дуrnicник зобовидный yoki корни лапчатка белая так bayramlar bilan assalomu alaykum ma'murjon aka так pastga tushdim xullas e pastga tushdim uzr v wow, pastga tushdim assalomu alaykum alaykum assalom oqdog'larga ayting revmatizmga nima qilsa bo'ladi baraka topgir nigar maksim agar erinmasangiz profilimga kiring revmatizmga aytganman siz uchun bu yerda alohida aytishim shart emas video qilganman iltimos ko'ring soqol chiqarishga video qilganman ichkilikni iltimos ichkilikka otni terlagan terisi mana shunday yordam beryapti birodarlar ot yugurib yugurib terlaydiku baraka topkurlar ot yugurgan payt terlaydi o'sha şey terini olinglar terlagan temirisini terini aroqqa solinglar aroqqa tushundingizmi o'shandan imijmida erlaringizga ichga ichayotgan odamlarga bering otdek kishnab kishnab ichmay qoladi effekti bor o'tkazildi hali yoz kelsin sizlarni ko'zlaringga ko'rsatib turib mana shuni shunday qilsalaring mana shunday bo'ladi ya'niki sassiq popshak borku sassiq qong'iz daraxtlarga yuradi ushlasangiz sh sasib ketadi o'shani aroqqa nastoyka qilib qo'yib o'sha a keyin suzib olib o'shani arog'iga quyib bersangiz ham ichkilik taylab ketadi tushundingizmi <coughs> tug'ruqdan keyin ich seminalna seminalna ya'niki zig'ir urug'i yoki yoki ana anani sulini borku sulini qaynatib ichib yuring gemorроyga <laughs> birodarlar yaxshi zulukchi topinglar zuluk zuluk qouchi topinglar zo'r yordam beradi aytib qo'yay ichki tashqi taşke... tushundingizmi ichki gemorройlarga keyin gim, hozir aytganim bilan hozir baribir topolmaysizlar unday giyohlarni ya'niki anavi горец по горец по чуй degan giyoh bor e mana o'ng qo'lim la'nati negativlartuduqlanishga video qilganman Allah Allah так assalomu alaykum vaalaykum assalom ko'p hojatga chiqaman assalom gijjaga gijjaga video qilgan murodbek siddiqov Va alaykum assalom Муратбек Сиддиков. Ассаламу алейкум, Почча. Сиддиков. Мурат. Мурат. Гнойная хроническая ангина. Эль Нара. Керосин Вы найдете? Керосин, авиационный керосин. Этом городу обработку сделаете или найдите очень хорошие средства это э, гвоздики. Знаете, что это? Гвоздика. Маленький-маленький. Прокипятить одну столовую ложку на 200 грамм кипяти. И э, полоскание э, горла делайте. Хорошо? Пела нефритка, хамдаво, чорлан айтинг. Айтвуд кемман, а русхан, телефон номер лараем хой кемман. pоchicni choy ichib yuring pelinfritga quloq shing'illashi sabablari juda yam ko'pda polikistoz polikistoz лечение чистоео чиsтоteл chaqaloqlarga yota nechi oylik karamni bargini yopishtiring asal surtib maftuno buni ham aytib o'tganman karamni bariga asalni surtib o'pka qismiga ko'kra qismiga qo'yib o'rab tashlang bir ikki uch soatga terlasin bir helb yaxshi narsa simichka ildiz topolmayapman telefon nomerlar qoldirganman topa olmayotgan bo'lsangiz kim top svechkani ildizini topolmasa video videoda uh, nimani qoldirganman uh, uh, telefon nomer асептический <sus> некроz bo'g'in oh, hammasiga ge aytganman hammasiga так pastga tushdim xullas kattalarga albatta qilsa bo'ladi karamni albatta bo'ladi kattalar kechqurun yopishtirib ertalabgacha teginmasin mening savolimga javob bermadingiz bilmayman nima savol berdingiz o'pka shamollashiga o'pka shamollashiga uy sharoitida uy sharoitida boyagi propolis borku propolisni sizlarga ko'rsatay nimaligini eh xudoyi propolis asalarini propolis nimaligini bilmaydiganlar asalari uyasini e, masalan og'zini bekitadi asalari mana shunday narsa oddiygina tushundingizmi oddiygina narsa asalari keyin uyalarini borku uyalarini chetlariga ramkani chetlariga turadi mana shunday qiri qirib olinadi siz pidaraz ekan iken... manga nega javob bermaysiz jongigizga o'tish <laughs> Xurshida. <laughs> joniniz sog' bo'lsin mayli pidaraz ekamiz, mayli joniniz sog' bo'lsin O'zingiz. ha isp... ayol kishi ayol kishi pidaraz deyapti o'pka shamollashiga şey. <laughs> battar bo'ling o'lib keting Xurshida, şey tushundingizmi pidaraz bo'lsak battar ве javob bermayman sizga <gınlı> to'raytirish tiktalang ikki chetida igna bilan tiking tepasidan pastdan torgina bo'lib hmm. qoladi soqolingizga bit tushsin tushmaydi bit g'am yemang <laughs> tovba qildim <akıldım. gülüyor> surxondaryodan salom salomat bo'lsin <laughs> qahramon <coughs> aka tashxis ham qo'yasizmi dokxtorlar tashxis abu bakr ismoilov endi qo'ldan kelgancha uning uchun uchrashishingiz kerak siz bilan gaplashishga nomer bering yo'q telefonda umuman gaplashmayman ko'pchilikka проблема temiratki chiqdi dedi jamshid temiratki chiqqan jamshi, temirat bo'lsa ichingiz e, qotmayotgan bo'lsa birinchi navbatda gijanizni anqa qiling parazitlarga qurtingiz bordir birinchi navbatga temirratkini ustiga chesnok surting yoki piyoz surting yoki isiriqni qaynatib issiriqqa vanna qiling hop teng tushundingizmi siz bilan qanday bog'lansak bo'ladi bilmadim birodar muammo men telefon ko'tarmayman ko'z tomirini degan nima qilsak bo'ladi rossiyada achanka degan giyoh bor achanka ana shu yaxshi foyda beradi tushundingizmi yoki piyozni sokini tomizib bering piyozni sokini tushundingizmi ko'z tomirini qurishiga yoki achankadan topib kelasiz gaymorit videosini qo'ying qo'ymayman м normalni gapiring ey uyat ho'p нormalni gapiring sevinglar так gaymoritni qizil lavlagini borku qizil lavlagini xom holatda shunday qirg'ishdan o'tkazasizda suvni tomizib yuberasiz gaymoritga zo'r yordam beradi ham bolachalarni adenoidiga zo'r foyda beradi bolachalarni adenoidiga andijondan salom alaykum assalom siydik yo'li shamollashiga boyagida aytganimdek листья beryozi hozir esimda bor edi siydiki yoki shipovnik ichinglar baraka topginlar shipovnik dilshod tushundingizmi o'lib qolay dedim kulgidan yo'q kulmanglar varikozga davosi bor varikoz imkon varikozga яблочный İm, уксуs borku яблочный уксус ana do'konlardan oling яблочный ana shuni растерения qilib yuring baraka topkin tushundingizmi buxorodan salom vaalaykum assalom sarkedozga nima o'ylab ko'rishim kerak sarkidozga aka buxoroliklar vaalaykum assalom jigar quryapti yordam bering keling yordam beramiz nurbek keling yoki telefon qo'ygan jigar masalasida qo'ygan telefon nomerlarimizga telefon qiling sizga mana bunday pachkalik dori berishadi sizni man hozir nimadaman hozir man chimkentdaman siz bilan hech kim ulmuyapti

ha aularni aytganingiz kelsin abror xotirani kuchaytirishga nima qilsa kundur yelimi keyin sariq halila foyda beradi hali sariq halila haqida hali video qo'yganim yo'q man o'sha narsani topib isbot isbotdalani qilay e ibn ibnso kitobida halila haqida judayam ko'p ya'niki желтый e, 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 haqida ko'p narsa yozilganda ham oq ok dog'larga ham zo'r foyda beradi o'shani xudo xohlasa man ko'rayin o'sha narsani ko'rsa satib qilmasam keyin yaramaslar narxini ham ko'tarib taylashi mumkinda imijimida aytishim mumkinda uni аро братан andijondan salom vaalaykum assalom так og'aynim gepatit c bilan leчeniyя maslahat berasiz gepotit sga eng oson narsaku videolarga nomerlar qo'yganman hech narsa emas gipotit c sabzini anai oshqovoqni sokini ham ichib yursin xudo xohlasa argonni qayerdan olamiz aytib yuboring baraka toping shuncha telefon nomer yozyapman nima sizlar ko'rmaysizlarmi e yetmish sakkizlik kod bilan bir yuz o'n uch nol sakkiz nol uchga telefon qilinglar tamom yaтр qayerdan topsak bo'ladi bu проблема to'g'risi ar topish chunki u ozolmayapman kimdir semirolmayapti так ikki marta operatsiya bo'lganm bilmadim qizil kitobga kiritilgan yaтришник birodar meni yozganimni ko'rmayapsizmi yo'q ko'rmayapman opam parkinson degan biroq koli butuk kaltrabayt belim og'ridi deydi azir jakshi balmay atat shunga siz bir uchrashing siz qozog'istonlik bo'lsangiz opaiz parkinson bo'lsa bitta uchrashing bizar hozir saygramdamiz toshkentda har argonni qayerdan olsak bo'ladi ollo yetmish sakkizlik kod bilan bir yuz o'n uch nol sakkiz nol uch shunga telefon qilinglar

ovozni yo'g'on qilishga bir narsa nima qilasiz ovozni ovozni yo'g'on qilib mana mani ham ovozim ingichka ko'pchiliklar e, negativlar e, san xotin xalashsan deydi xotin mijozsan deydi xezalakka o'xshama deydi afsus yonimga kelib aytmaysizda onasini emdirib yuboradim заебал нахуй bo'pti забал нахуй бал chiqib ketinglar iltimos xudo bergan ovoz nima qilasiz o'ziga o'zgartirib eroziya qayerda eroziya birodarlar hozir efirni o'chirib tashlayman tushundlarizmi agar savolimga javob bermaati bermayapsiz bermayapsiz yuz marta manga yozmanglar unday narsalarni o'chirib tashlayman efirni kerak emas manga vaбще o'qimayman onang xezalik abdumalik yo dadang hezalik sani hozir kim agar yana yozsa yuz marta yozdim u blokirovat qilyapman man уже ogohlantiryapman sizlarni man sizlarni ogohlantiryapman okay o'qimayapsiz yuz marta yozdim degani blokirovat qilyapman aytib qo'yay ogohlantirdim argonni kalsiy bilan ichish shart emas желудка эрозия желудка эрозия облепиховые maslo. облепиховое maslo zo'r yordam beradi yoki podorozhnik. yoki 4-darajali kar. karlarga video qo'yganman ko'ring qo'limdan kelganni kitoblarda borini aytganman aytganmanhamma assalomu yaxshi parkinsionizm davo ayting aytganman parkinsonizmga video qilganman давленияni anvisi ko'p judayam ko'p ichingiz qotsa давление bo'ladi остеxondroz bo'lsa давление qon quyuqlasa давления oshadi bilmaymanu hozir birodarlar birinchi navbatda hijoma давления bo'lsa hech zararsiz mioma bor argon yo'q mumkin emas umurtqa grijasiga nima foyda bor kastaprav argon iching yoki chuvalchang terib yeing oyoq terlashiga oyoq terlashiga kvassi ya'niki achchiq toshni nima qiling achchiq tosh yoki anavi borku eman eman daraxtini po'stloq qaynatib o'shanga Ой, а ум и что субой лайда. Буиракдан тиекчертень. А она она ваджанка, где айдкеман, видео кеман. Сутке она она, ну, она кайнати бичиндеб, дамна бичиндеб. петрушкана. она. Угрлерга видео кеман. Что можно можно мазать при чесотке? При чесотке есть такой рецепт. Сейчас на русском языке как это называется? Купорос. Олтун, она на моя, да? Йок, Олтун Гугурт. Гугурт. На русском языке не знаю, не помню. Олтун Гугурт. Не помню, честно. Салам, алейкум, Валикам, Я, ага. Салам, алейкум, alloh rz bo'lsin rahmat marat брат maraтberai hamma narsa yaxshi analizlar zo'r shunga siz ham assalomu alaykum aka yaxshimisiz homiladorlikka nima tavsiya berasiz homiladormisiz yoki homilador emasmisiz sera vo wow, sera rahmat yo', yo sera sera yo'sera uh, seра olti oylikka ichirolmaysiz piyoz sokini manimcha icholmasa kerak lekin zo'r nutfaga eni nima deysiz bir narsa deyolmayman nutaga poliartrit kargonni nechi oy ichiladi imkon qadar yaxshi bo'lguncha oxiri sakkiz oygacha chunki poliartrit ana unda meditsinada davosi yo'qku kunduzgi uyquni qanday davolasa bo'ladi uyquchanlikni marziqulov baquvvat bo'lishingiz kerakda siz qora sedana bilan anavini yeb yuring qora sedana bilan asal aralashtirib baquvvat bo'lan при бурсите коленного сустава что нужно принимать Нуриль если есть э, по финансовые средства купите аргон если нет в домашних условиях кушайте э, дождевых червей Вес олешка видео аль иман хоп тень нобатта, она унан, кутлин паразитлардан. нобатта, undan keyin anjir anjir e, anavi gretskiй orex o'sha undan keyin e, zaytun yog'i qo'shib smes qilib o'shani yeb yuring zo'r semirtiradi ko'k yo'tal to'rt oylik bolaga чеснок chеснокni sutga qaynattirib ichiring tushundingizmi to'rt oylik bolaga shunday qiling ko'k yo'talga chesnokni maydalangda ikki yuz gramm bir boshda maydalangda ikki yuz gramm sutga yaxshilab qaynating keyin qoshiqloq qoshiqlab bering kechasi bo'lsa burnini oldiga chesnokni bog'lab qo'ying o'sha chesnokni hidlasin tushundingizmi ostexondrozga video qilganman kорень подсолнуха qo'l qaltirashiga oddiy bola qo'l qaltirashiga kelsangiz yordam beraman tak к ee... gemooya shishkalar chiqib ge. qolgan ichkaridan chiqib qolganmi bepushtlarga davo etgandingiz bepushtlarga ko'p narsa aytgandimda yoo ma, man chimkentdaman hozir man hozir chimkentdan gemoroy tashqi gemoroy tashqi gemoroy bo'lsa пищевой soda qilib vanna qiling birosh osh qoshig'ini bir litrga solib iliqqina qilib tushundingizmi prostatitga shvid eng man eng oddiylarini aytaman shvidni urug'i borku ikki yuz grammga qaynoq suvga damlab turib bir soat ikki soatdan keyin kun davomida ichib ichib turinglar zo'r мочегонный ham противовоспалительный qolgan narsalarni ham e, hammasini aytganman anovilarga videolarda prostatitga hozir e, yana bir narsa qilmoqchimiz hozir yigirma kunda rahmat aytishdi işte. yigirma kunda ya'niki prostatitga yoshi kattalarga ham kupena корни куp yigirma kunga prostata agar shu yerda bo'lsangiz chimkentda bo'lsangiz nimamiz bor vandamdorimiz bor tushundizmi jigar qurishiga davo bormi eng oddiy eng oddiymi keling berib yuboraman qancha kun bo'ladi shimkentda besh kun bo'laman ko'p emas ketaman keyin almataga ketaman parazitlarga video qilganman revmatdni poliartritga yo argon yo chuvalchang kordagi kim kim ekan insult infarkt bo'g'inlar oyog' shishib ketaveradi mocha dori ta'sir qilmayapti oyoq shishib ketgan keling yordam beraman assalomu alaykum assalom g'aybullayev qalaysiz zo'rmi sog'ligingiz yaxshimi shurik buxoro tinchmi aka akaginam sizga ishq tushdi sizga tegmoqchimanda keling mayli qayerdan ekanligingizni ayting o'sha yerga filial ochamiz 4-chi xotinim bilasiz. hozir buxoroda bor toshkentda bor surxondaryoda bor Qayerdaligingizni ayting mayli beva bo'lsangiz olaman beva Ha, agar biror sherigim ham bor bitta lekin так тысчи раз пишу порок сердца от ревматизма isabekova Исабекова. Вы откуда? И если вы из Казахстана, придите, дам бесплатный рецепт. Хорошо? Аргон ханча. Аргон, и ойлеги, етилий, мень. Тверд ой лиге бремили уче. Тверд абду Чин? Абдусаматова. chuvalchan qozib yeing buxoroyoqa bachkanalarni o'qiysiz hozir блокировать qilaman hozir begzod behruzbek tushundingizmi hozir блокоровать qilib tashlayman sizni ishingiz bo'lmasin kimda o'qiyman o'qimayman iltimos biz toshkentdamiz toshkentda bu onamni boshi qattiq aynadi ostexandrozi bordir jizzax shim qayerdansiz sayramdaman yaraysizmi xudoga shukur yaraymiz g'am yemang <laughs> yatriшниgim borku ko'rdinizku bankaga olib qo'yibman bekorga bekorga bermayman dedimmi yatrishnigim bor undan ham ko'p narsa bor <laughs> Атрофия. Что атрофия? Акрамова доно. Атрофия чего? Вы это скажите. Атрофия годово. Атрофия мышц. на убор. Атрофия мышц сбор. Хаера атрофия. Хафа был мой Хафабольдом. кетс. бла Агарманда кибербуса. manga negativlar kerak emas birodarlar ikki kishini blokirovat qildim suelga qarshi cчеснoкni suyibvuring oybekjon siz manga whatsappdan ham yozgan ekansiz xoji onalar qachon keladi xoji onalar bilasizmi e, ketgan kunim eslar ish qilib yana bir olti yetti kundan keyin xudo xohlasa balkim sakkiz kunlardan keyin qaytadi e, hamma videolarimda bor sizlar qayta qayta yozlyapsizlarda qayerda tug'ilgansiz termizdan surxondaryo termizdan qirg'izistondan salom darlarni dostavka -de qilib jitga jitga жидкик qilamiz qilamiz nima keragi siz mani ustozimni nomerini yozib qo'ying man telefon nomer ko'tarmayman ustozimni nomeri nümörü... argon tangada qancha turadi argon tangada de... toshkentni o'zida o'ttiz ming qozog'istonni o'zida qirq ming chunki chegaradan olib o'tish xizmatlari ham bor qozog'istonda qirq ming tenga o'zbekistonda o'ttiz ming tenga tushundiza oshqozon osti bezi shamollashgan bu degani oshqozon osti bezi это pankreatit ya'nki uyqu bezi propolis aytganmana propolis вообще zo'r yordam beradi qanike boa bu aytdimu buni propolis de mana hozir qozog'istonga kelgandim bir bitta jigar serroz bo'lgan bitta asalaricha yaxshi bo'lyapti jigar serrozdan propolis ketirib berdi rosa xursandman mana shuni endi o'zim xudo xohlasa anauni e, maslaga tayyorlayman mana buni ichiga saryog'ni ichiga eritib tayyorlayman mana shunday tuberkuloz o'pka o'pka baqirtiradi hammasini o'qimayapmiz oltinchi sinf o'g'limda oq ok dog'lari qurti borlarga o'xshab ok baraka toping qurtini to'king turkiya assalomu alaykum jinsiy quvvat oshiruvchi o'tlar va mahsulotlar yuz marta aytganman birodarlar ekzemaga davola ekzemaga tuxumni sarig'ini borku o'shani kuydirib sarig'ini a qiling ekzemaga ham ko'p video qilganman братk brat брат как вы нормально eroziyaga agar ayollarda eroziya bo'lsa облепихов maslai таpon qilib yotsin to'rtinchi bu nima narsa men mein qaltim baylanishaman. o'g'lim sariq kasal bo'lib qoldi tezroq yuvadi бессмертный ichiring akramova nigora Besmertnik. o't xaltada zarda unga ham besmertnik. uch yoshli boram siyib qo'yayi ne istasam endi uch ku shuning uchun pampers to'qmanglar birodarlar mana bir yarim ming odam o'tiribdiku imkon qadar pampers kunduz kun mayli qayerdadir pampers ishlatinglar kechasi pampers toqmanglar tushundingizmi bolani o'rgatinglar siyishga masalan mani qizim hozir yetti oylik bo'ldi qizim beshikka ham siymaydi borku qachonki yechib to'sgandan keyin siyadi ana shuni o'rgatilyapti pampers yomon narsa bu даvление tushib ketyapti давление tushib ketayotgan bo'lsa bedanani tuxumini bosing o kron болезнь kron og'izdan hit kelyapti qanday болезнь krona gaplashish kerak ekan siz bilan болезнь krona parkinson uchun nima болезнь кrona orqa ko'tani atrofida an chirishi oti nima edi yo'g'on ichak chirishi sakson sakkiz marta yozdim sizni hozir блокировать qilaman birodar yozmang unday gaplarni yuz marta yozsangiz ham gaymoritga aytdim qizil lavlagini sokini tomizinglar kataraktaga piyozni sokini tomizinglar qon quyilib ketgan hijoma qildiring yoki chesnok yeng bosib bosib bo'ldi shokr assalomu alaykum a chiqib ketdi mana nima qilaman bo'ldi efirni yakunlaymiz birodarlar salomat bo'linglar